Mana bir necha yillardan beri O'zbekistonda xalqimiz birdamligi va jasoratining timsoliga aylangan xotirlash kuni katta bayram sifatida tantanali nishonlanib kelinmoqda. Shu munosabat bilan Xorazm viloyati Xonqa tumanidagi 24-chi sonli umumta'lim maktabida xotira kechasiga bag'ishlangan tadbir tashkillashtirildi. Mangu olov yonib xotira. Yuraklardan o'chmaydi sira. O'tar liq-liq ko'z oldimizdan goh xotini. Yo'xoda xira qadr nima xotira nima unutilsa g'arq bo'lar kema xotirasiz qadr bor dema xotirasiz qadr yo'q assalomu alaykum hurmatli tadbirimiz ishtirokchilari hurmatli faxriy ustozlar va hurmatli ota-onalar mana bugun Xonqa tumanidagi eng namunali maktablar safiga qo'shilgan 24-chi son umumiy o'rta ta'lim maktabimizda 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbir kechamizga yig'ilishib turibmiz. Inson, xalq, millat tarixiy xotira bilan birik va barhayotdir. Ayniqsa, o'tganlarning xayrli ishlarini yodiga olmoq, qadrlamoq biz yoshlar uchun, biz kelajak yoshlar uchun ham farz, ham qarzdir. Bugungi xotira bayramimizni ochib berish uchun so'z Xonqa tumani 24-chi son maktab direktori Shoira Sobirovaga beramiz. Qadr insonni yuksaklikka ko'taradi. Uni faoliyatiga, orzu intilishlariga, maqsad, maslaklariga oliy janoblik bag'ishlaydi. Bükülmez irade ve cesaret namunesini emelde namayan edip, öz hayatını aziz vatanımızın her tamallama ravnak tapışı, bugünkü tınç ve asayişte günler için canını fida kılgın ecdadlarının mukaddes hatırasını yad edip, ezgi işlerini devam ettiriş, safımızda yürgen kekselerini ezazlaş, adamiliknin en âli mezanı ve bizge tınçlik, amallik gerek, deb yashaydigan bag'ri keng va olijanob xalqimizga xos azaliy qadriyatdir. Maktab direktori Shoira Sobirova tabrik so'zi bilan kechani ochib berganidan so'ng vatanimiz madhini tarannum etguvchi davlatimiz madhiyasi yangrab o'tdi. Shahidlarga el-yurt hurmati. Ehtiromi cheksiz hurmati. Jasorati abadiy o'g'lon. Saf oldinning baland qimmati. Endigi navbatni tabrik uchun so'z mahallamiz faxriysi Avizov Hasanboy akaga beramiz. Marhamat. Barcha o'qituvchi, ustoz, murabbiylarni hammasini tabriklayman. Ular shu yoshlarni o'qitishda mustahkam sog'lik tilayman. Bugun yana xotira va qadrlash kuni munosabati bilan maktabimizda o'tkazilayotgan tadbiri bizga pensiyadagi o'qituvchilarni taklif etibsizlar, Shoira, rahmat bizlarga e'tiboringiz uchun. Maktabingizni bundan keyingi ishlarini, ustozlari, yoshlari bilim berishdek mas'uliyat bilan ishlaringizda hammangizga mustahkam sog'lik tilayman. Sabr bardosh tilayman. Navbatni Xonqa tumani 24-chi son maktabi o'quvchilari tomonidan tayyorlangan she'rlarga beramiz. Marhamat. Qoyoq changal urib, dahshatli bo'ram. Ularni shu kunga etdi muqtalo. Sirt xoq yaltiroq, asla ajdarho. Sochdi g'azabini, yovuzlayu xoq. Ayblarin bilmasdan hayron edilar. Ularni otishdi tong pallasida. Otasin qo'lini ushlagan go'dak. Miltiqlarga qarab sekin so'radi, so'radi. O'q teksa og'rimaydimi dada? Uning ovozini bosdi g'ildirak. Yurtim ado bo'lmas armonlaring bor. Toshlarni yig'latgan dostonlaring bor. O'tmishingni o'ylab, og'riydi jonim.
köksing bo'lasa xit Shuningdek, maktab ostonasiga ilk qadamlarni qo'yishga shay turgan 2022-2023 o'quv yillarida ushbu maktabning 1-sinfiga qabul qilinadigan, hozirda esa tumandagi 48-son maktabgacha ta'lim tashkilotining maktabga tayyorlov guruhida ta'lim tarbiyaning ilk bosqichlarini o'rganayotgan kichkintoylar tomonidan ham badiiy chiqishlar namoyish etildi. Tadbirda yoshlarning bir-birini takrorlamas badiiy chiqishlari, iste'dodlarini namoyon qilishlari tashrif buyurgan mehmonlarga ko'tarinki ruh baxsh etdi. Tadbir yakunida maktab direktori Shoira Sobirova yig'ilgan mehmonlarga tashrif uchun o'z minnatdorchiligini izhor etdi. Tadbir yakunidan keyin maktabdagi ayrim dars jarayonlari bilan qisqacha tanishib o'tdik. Shuningdek, o'z kasbining fidoyisi bo'lgan ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Oyshajon Ibragimova 6-sinf o'quvchilariga ona tili fanidan yangi mavzuni o'tdi. Undan oldin esa o'quvchilar bilan o'tgan mavzuni takrorlab olishdi. Ushbu maktabning texnologiya fani o'qituvchisi Islom Nurmetov o'quvchilarga fanning sir-asrorlarini o'rgatish bilan bir qatorda uni amaliyotga tatbiq etish maqsadida ularga mehnat qurollari yasashni o'rgatmoqda. O'quvchilarni shu yoshdan hunarga mehr qo'yishlarida o'z hissasini qo'shmoqda. Mamlakatimizda yosh avlodni ma'naviy barkamol inson etib tarbiyalash, bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishni tashkil etish, ularning san'at, sport, kitob o'qishga qiziqishini oshirish bo'yicha 5 muhim tashabbus doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidlash joiz. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus esa yoshlarimiz uchun dasturul amal bo'lib kelayotgani hech shubhasiz. Ushbu ta'lim o'chog'ida ham 5 muhim tashabbus doirasida yoshlarni ilm-fanga sportga oshno qilish maqsadida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Ta'lim dargohidagi yana bir jonkuyar pedagog, maktabning ma'naviy va ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Gulnoza Yusupovaning qilayotgan sa'y-harakatlarini alohida ta'kidlab o'tmoq joiz. Ko'rsatuvimiz yakunida 24-son umumta'lim maktabi jamoasining bundan keyingi ishlarida muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.